Tanimadim kim edi bu? Ada, qizingizmi? Ha, qizim, yaxshimi? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Sizni rosayam sog'inganman. Hozir juda uzun izladimda raqamingizni. Qara, qizim. Mani o'zim oilam bor. San bu bilan yashaysan. Yaxshi o'rgan. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A ko'rish gaplashishimiz ekanmi? Qizim, qara, men hozir ishdaman. O'zim telefon qilaman senga. Ada? Ha, Halo. eshitaman, ha. Gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti, qizim, men ishdaman. O'zim senga keyinroq telefon qilaman. Mehrga zorim mani, oh.